Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringiz markazda cheksiz olam kanali. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Prezident administratsiyasi rahbari Zaynilobiddin Nizomiddinov boshchiligida kengaytirilgan hay'at yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ushbu videomizda shu haqda batafsil ma'lumot beramiz. Kanalimizning rivojlanishiga yordam berishingiz uchun like bosishingizni iltimos qilamiz. Kunuz manbasining xabar berishicha yig'ilishda Prezident administratsiyasi, Vazirlar mahkamasi mas'ul xodimlari, vazirlik va mutasaddi idoralar rahbarlari ishtirok etdi. Yig'ilishda bir qancha masalalar, jumladan, hukumat va Oliy Majlis palatalari bilan hamkorlikni kuchaytirish, axborot siyosatini ishlab chiqish va amalga oshirish, shuningdek, davlat organlari faoliyatining ochiqligini ta'minlashda axborot xizmatlarining nufuzini oshirish kabi dolzarb masalalar muhokama qilindi. Kengaytirilgan yig'ilishda shuningdek yig'ilish ishtirokchilariga va agentlik jamoasiga yangi rahbariyat tarkibi tanishtirildi. Agentlik direktori vazifasini bajaruvchi Komil Ismailovich Allamjonov, direktorning birinchi o'rinbosari Avazbek Jabborkulovich Hajimetov, direktor o'rinbosarlari etib Saida Shavkatovna Mirziyoyeva hamda G'ayrat Nazarovich Bozorov tasdiqlandi. Yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevning qizi Saida Mirziyoyeva Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston Respublikasining chet ellarda ijobiy imijini shakllantirish markaz vazifasi ijrochisi, shuningdek, agentlikning davlat organlari axborot xizmatlari faoliyatini muvofiqlashtirish kabi vazifalar uchun mas'ul bo'ladi. Eslatib o'tamiz, ushbu agentlik axborot sohasidagi yagona davlat siyosatini ishlab chiquvchi va amalga oshiruvchi hamda ommaviy axborot vositalari, matbuot, noshirlik matba va axborot kutubxona faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash bo'yicha vakolatli organ hisoblanadi. Mavzu yuzasidan ma'lumotlar hozircha shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.